Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Yangi partiya to'sinlarimiz kelgan mana. Narx-navosini tanishtirib o'taman. Manzilimiz Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidan. Uzunligi 5 metrlik. Juda chiroyli to'sinimiz. Ichlari ham chiroyli, xudo xolasa. Donasi 160 ming so'm. 5 metrlik to'sinlarimiz buni bu holatimiz 150 ming so'm. 4,5 metrlik polvon to'sinimiz baquvvat 135 ming so'm, 125 ming so'm 4,5 metr, 115 ming so'm 4,5 metr, 150 ming so'mdan shu holatda 5 metrlik to'sinlar. Juda chiroyli to'sin. Ko'rib turibsizlar, holatlari juda chiroyli, tekis, sifatli. 6 metrlik progonga sarrof ishlatsa bo'ladigan to'sinlar. Kattaligi 1,5 metrlik baklashgandan kattaroq, donasi 90 ming so'mdan. 4,5 metrlik to'sinimiz. Juda chiroyli baquvvat narsa, donasi 130 ming so'm. 4,20miz 80 ming so'm. 4,5 metrlik to'sinimiz 125 ming so'm. Xudo xolasa assortiment ko'p. Kelib tanlab olib ketaverasizlar. Dastavkalarimiz bor. Salomat bo'linglar. Telefon nomerlarimiz 90 530 48 14, 94 062 22 29.